Assalomu alaykum qadrli talabalar. Bugungi biz bugungi darsimizda tajribamizda ISTS fotosensorli tranzistorli kalit sxemasini ko'rib chiqamiz. Bu ISTS fotosensorli tranzistorli kalitlar nimalarda uchraydi? Xo'sh, asosan bizda eng ko'p uchrayotgan, qo'llanilayotgan soha bu ko'chani yoritish tizimi va ko'chani yoritish tizimi va qo'yilayotgan o'sha ko'chaga yoritish chiroqlari. Chiroqlari bu avtomatik yorug'likka qarab o'chirib yoqish qurilmasi. Xo'sh, bunda endi nimalardan foydalanamiz biz? Tranzistorlardan foydalanamiz. Biz foydalanayotgan tranzistorimiz S945 tranzistordan foydalanamiz. Bu S945 tranzistori NPN tranzistor bo'lib, birinchi oyog'i emitter, ikkinchi oyog'i kollektor, uchinchi oyog'i baza bo'ladi. Xo'sh, undan keyingi foydalanayotgan komponentimiz bu rezistor, 10 kilomlik rezistor va 330 ohmlik rezistorlardan foydalanamiz. 10 kilomlik rezistorda birinchi rang sichqon rang, ikkinchi rangi qora, uchinchi rangi to'q sariq rezistor rangli rezistordan foydalanamiz. 330 ohmlik rezistordan to'q sariq, to'q sariq va sichqon rangli rezistordan foydalanamiz. Undan keyingi foydalanayotgan narsamiz maxsus bir relay yoki bo'lmasa agar semestrni o'rniga led diodan foydalanamiz. Ya'ni tranzistor tokni ochib yopgan holatini led diod yordamida ko'rib olamiz. Bu led diod nurlanuvchi diod hisoblanib, elektr energiyasini yorug'lik energiyasiga ajratib beradigan komponentda. Undan keyingi foydalanayotgan komponentimiz bu fotorezistor bo'lib, fotorezistor bu yorug'likka qarab qarshiligi kamayib ko'payotgan komponentda. Tashqi muhit yorug'ligi yoki bo'lmasa agar ma'lum bir berilayotgan nurni yorug'ligiga qarab qarshiligi kamayib ko'payadi. Bu tranzistorimizda bazasini kollektor emitter oqib o'tishini ochib berish uchun bu fotorezistordan foydalanamiz. Kuchlanish tok kuchini kamaytirib yoki ko'paytirishda qo'llanilayotgan qurilma. Endi biz bu komponentlardan foydalanib sxemani yig'ib olamiz. Sxemani chizib olamiz va trenajyor apparatimizda yig'ib chiqishda ko'ramiz. Xo'sh, endi sxemamizni tayyorlab olamiz. Bizga kerak bo'layotgan qurilma yoki komponentlar bular birinchi ta'minlash manbayi kerak bo'ladi. O'zgarmas ta'minlash manbayi 12 volt. Ta'minlash manbayi kerak bo'ladi. Endi biz rezistordan foydalanamiz va fotorezistordan foydalanamiz. Bu yerga 10 kilomlik rezistor qo'yamiz. Bu yerga 12 volt kuchlanishni led diodni yoqib berish uchun tok kuchini kamaytirish uchun bu yerda 1 kilomlik rezistordan foydalanamiz. Bu yerda asosiy ishni fotorezistor bilan tranzistor qilib beradi. Tranzistor ledga bo'layotgan kuchlanishni uzib ulash vazifasini bajarib beradi. Bu tashqi muhit yorug'ligini bu fotorezistorimiz kamaytirib yoki ko'paytirib beradi. Endi bu sxemamizni trenajyorda yig'ib tekshirib ko'ramiz. Endi biz trenajyorga sxemamizni yig'ib ishlatib tekshirib ko'ramiz. Tekshirib ko'rishdan oldin biz foydalanayotgan komponentlarni birma-bir tekshirib olamiz. Bizga birinchi kerak bo'layotgan rezistorimiz 1 kilomlik rezistor. 1 kilomlik rezistorni testerni qarshilik rejimiga qo'yib tekshirib ko'ramiz. ohm qarshilik chiqardi. Bu rezistorimiz ishga yaroqli. Endi 10 kilomlik rezistorimizni tekshirib ko'ramiz. 9940 ohm. Demak, bu rezistorimiz ham ishga yaroqli, 10 kilomlik rezistorimiz ham. Undan keyingisi biz fotorezistordan foydalanamiz. Fotorezistorni tekshirib ko'ramiz. Fotorezistorni qarshiligini ko'rdik. 1 kilomi 45 ohm chiqaryapti. Endi buni yorug'likka qarshiligi kamayib ko'payadimi tekshirib ko'ramiz. Yorug'lik bergan paytimizda fotorezistorni qarshiligi
228 ohm 24 ohmga qarshilikka tushyapti. Yorug'likni olganimizda yana buni qarshiligi 1.2 kilomga chiqyapti. Endi qorong'u qilib ko'ramiz batareyasini. Qorong'u qilgan paytimizda mana 11 kilom qarshilikkacha chiqib bordi. 6 kilomga tushdi. Yorug'likni ochib boraversak, qarshilik kamayib boraveradi. Demak, bu fotorezistorimiz ham ishga yaroqli. Endi bizga kerak bo'layotgan keyingisi bu tranzistor. Tranzistorimizdan tekshirib ko'ramiz. Baza kollektor, baza emitter tekshirib ko'ramiz. Qarshilik rejimidan diod usulga o'tkazamiz. Tranzistorni diod usulga o'tkazganimizdan keyin endi tekshirib ko'ramiz. Baza 730 chiqaryapti qarshiligini. Baza kollektor tekshirib ko'ramiz. Baza emitter, baza kollektor ikkita o'tishi ham bor. Demak, bu tranzistor ham ishga yaroqli. Endi oxirgi komponentani tekshirib ko'ramiz. Bu led diodi. Led diodini anod katod oyoqlarini birinchi ajratib olamiz. O'ziga qaragan paytimizda mana bu uzunroq ulash simi turgan oyog'i anod oyog'i, bu kaltaroqi katod oyog'i. Demak, katod oyog'iga testerni minus kabelini ulaymiz. Anod oyog'iga testerni plus kabelini ulaymiz. Ulagan paytimizda ledimiz ishladi, yondi. Endi biz sxemamizni yig'ishni boshlaymiz. Unik volt ta'minlash manbaidan foydalanamiz. Plus qutubini uladik. Endi kuchlanishda minus qutubini ulaymiz. Minus qutubini ham ulab oldik. Xo'sh, 10 kilomlik rezistordan kuchlanishda plus qutubidan 10 kilomlik rezistorni ulaymiz. Endi fotorezistorni ulaymiz. Fotorezistorda minus qutbiga va 10 kilomlik rezistorni chiqishiga ulaymiz. Bir kilomlik rezistor orqali led diodni ulab ko'ramiz. Tranzistorni ulaymiz. 10 kilomlik rezistor bilan fotorezistorning o'rtasidan ulanish joyidan tranzistorning bazasiga ulaymiz. Ledni katod oyog'idan tranzistorni kollektor oyog'iga ulaymiz. Ledni anod oyog'idan plus kuchlanishdan 1 kilomlik rezistor orqali anod oyog'ini ulaymiz. Emitter oyog'i tranzistorni emitter oyog'ini kelayotgan kuchlanishimizni minusiga ulaymiz. Sxemamiz tayyor, yig'ib ko'rdik. Endi buni tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, led diod hozir yorug'lik bo'lgan paytda o'chayapti. Yorug'lik bo'lmagan holatda led diod yonyapti. Endi buni teskari rejimda ishlash ham mumkin. Teskari rejimga ulash uchun bu 10 kilomlik rezistorni minus qutubga, fotorezistorni plus qutubga ulashimiz kerak bo'ladi. Bularda hozir biz led dioddan foydalandik. Led diodni o'rniga reledan foydalanib 226 ni uzib ulashimiz mumkin. Yoki bo'lmasa agar bu led diodni o'rniga semestrdan foydalanishimiz ham mumkin. Xuddi shunday har xil komponentlar bilan har xil yo'nalishlarda foydalansak bo'ladi. Shu bilan bugungi darsimiz o'z yakuniga yetdi.